Siz sabit doğruluğunu koruyan insan sıfatı da, ilimli insan sıfatı da sizin fikirleriniz bizge güde hem muhum. Demek ki Sarlıqhan'ın bir kısmını aldık. Umumi sohbetimiz gibi bir asas buluşu için komünistlerin tenglik gayesi ortada nimalar bor idi? Olam var. Assalamu alaikum. Albatta hozir siz gapingiz to'g'ri. Ayrim sovet davrida yashagan, masalan, 70-yinchi yillarda, 80-yinchi yillarning o'rtasigacha bo'lib o'tgan to'kinlik, farovonlik holatlarini hozir ham, masalan, yosh kattalar, biz tengi bizdan kattalar maqtaydigan holatlar bor. Bunda aytishadiki, masalan, kafolat bor edi. Mana bugun pul oldingmi turardi shu ishlamasdan, yoki masalan falon narsa kafolatli edi. Masalan, olgan oylinga mana narsalar kelar edi, bu holatlar yaxshi edi. Tenglik bor edi o'rtada, o'ta boyib ketgan, o'ta kambag'al bo'lgan inson bo'lmas edi degan fikrlar bildirishadi. Bu to'g'ri, lekin bir narsaga ahamiyat berish kerak. Biz shunday fikrlashimizga sabab, chunki o'sha 70-yinchi yillargacha bizning xalqimiz asosan 64-65-yinchi yilgacha qiynalib yashaganligi edi. To o'sha sovet hokimiyati o'rnatilganidan to shu 20. asrning 64-65-yinchi yillarigacha o'ta qiyinchilik bo'lgan. Hatto, masalan, bug'doy unini o'rniga o'sha zog'ora non yegan paytlar bo'lgan. Lekin 70-yinchi yillardan boshlab turib, 70-yinchi yil, 80-yinchi yillarning boshlarigacha, o'rtalarigacha anchagina to'kin farovonlik bo'ldi. Lekin bitta narsani yana bir ahamiyat berish kerakki, biz to'kin farovon yashagan bir paytda xorijiy mamlakatlar ham undan yaxshi yashadi. Nafaqat biz. Masalan, albatta. Bizda aytaylik, o'sha pensioner 13 so'm oylik olib, bir qop un olib ishlata oladigan bo'lsa, G'arbiy Yevropa davlatlarida ishlamaydigan, ish topa olmagan bekorchilarga 1,5 ming dollardan, 1000 dollardan kompensatsiya puli berib turib, nafaqa berib turildi. Mana bunday holatlar. Yoki bo'lmasam, o'sha ijtimoiy holatlarimiz nihoyat yaxshi bo'lgan deb aytilayotgan paytda, mana shu aytishardiki, biz zo'r yashaganmiz, chunki bizda non arzon edi, un arzon edi. Mana hozir statistik ma'lumotlar iqtisodchilar hisoblab ko'rishsa, bizda arzon deyilgan un Kanada unidan 2 barobar qimmat ekan o'sha paytda. Olinadigan oylik bilan solishtirib ko'rganda, bizda arzon deyilgan sariyog' Amerika sariyog'idan 8 barobar qimmat bo'lgan. Endi mana o'sha paytda bizda ijtimoiy holat yaxshi edi, zo'r yashayotgandik deb aytadigan bo'lsak, mana aholining ijtimoiy holati, televizorlarga ega bo'lish har 1000 kishiga nisbat qilib olinadi. Har 1000 kishidan masalan 40 tasi televizorli bo'lgan paytda 70-yinchi yillarda Amerikada 400 tasi, Angliyada 450 tasi televizorli bo'lyapti. Yengil avtomashinalar soni. Sovet jamiyatida har 1000 kishiga 15 tadan avtomobil to'g'ri kelganda 70-yinchi yillarda, unda Amerikada 70 tadan, mana Angliyada 80 tadan, Germaniyada 90 tadan to'g'ri kelyapti. Va hokazo. Buni solishtiradigan statistikani o'zi qanchalik bu fikrlar noto'g'riligini ko'rsatib beradi. Bu ko'pi domla shu xabarsizlikdan bo'lsa kerak, chunki u vaqtda juda yopiq tizim bo'lgan. Albatta. Tizim yopiq bo'lgan. Tashqari ko'rilmagan. Tuzum. Endi mana biz o'sha 80-yinchi yillarning o'rtasidan bu jamiyat tabiiy inqirozga uchrashga mahkum bo'lganidan keyin aholida iqtisodiy sohada qiyinchiliklar, moliyaviy qiyinchiliklar paydo bo'lganidan keyingina keyin iloji bu davlat parchalanib ketdi. Ortiq yashab bo'lmas edi. Va natijada aholida biz 70-yinchi yillarda, 80-yinchi yillarning o'rtalarida sovet davrida yaxshi yashagan edik degan tushunchalar qoldi, paydo bo'ldi. Vaholanki biz yaxshi yashayapmiz degan bir paytda xorijiy mamlakatlar bizdan yaxshi yashagan. Masala shunda. Endi yana bir tushuntirish borki, u paytda kazarma sotsializm deyiladi. Mana masalan, aytaylik, bilamiz, xorijga chiqish kirish yo'q edi o'sha paytda. Juda kam insonlar chiqadi, o'ta qattiq nazar ostida chiqib kelgan. Endi xorijda hayot qanday ekanligini ichkariga bildirilmagan va ichkaridagini xorijga chiqarish ham qiyin bo'lgan. Lekin xorijdagilar bizdagi ahvolni bilgan baribir. Endi mana shunday holatda maxfiy ko'rsatmalar bo'lgan, maxfiy buyruqlar bo'lgan, aholiga tushuntirish ishlarini olib borishdi. Misol uchun, oktyabr to'ntarishi deymiz hozir, o'sha oktyabr revolyutsiyasigacha sovet hokimiyati o'sha davlat tepasiga kelgungacha bo'lgan davrda aholi zolimlarga, hukmron sinflarga qarshi faqat qurolli kurash olib borganligi, o'rtada antagonistik kurash davom etganligi, mazlum xalq ezuvchilar qo'l ostida ezilib yashaganligini tushuntirish uchun o'sha kommunistik g'oyalar singdirildi kishilar ongiga. Va buni orqasidan o'tmishda qo'zg'olonlar bo'lganligi haqidagi afsonalar o'ylab topildi va boshqacha mazmun mohiyat kasb etgan qo'zg'olonlar o'ta bo'rttirib xalqni o'sha payt tili bilan aytganda eksploatator sinflari tomonidan ezilayotganligi tarixiy mana isboti bu bo'lgan voqealar mana manbalarda yozilgan deb boshqacha talqin qilingan holda ommaga yetkazdi. Ya'ni shukrona bilan yashashga xalqni majbur qilindi. Mana siz mana aytib qatag'onlar deyapsiz-a? Qatag'on, biz hozir bir qatag'on deb o'tib ketyapmiz. Lekin
Bahramjon Rizayev juda yaxshi ma'lumotlarni berdilar. Bevosita shug'ullanib Qatag'on bilan Qatag'onda Qatag'on qilinganda insonni o'zigina jabr tortib qolmadi. Uni oilasi, bola-chaqalari, qarindosh urug'lari jabr tortdi. Chunki u o'sha sovet jamiyatida qanday muammoni ochib tashlab qo'ydi. Bunda inson kerak emas edi. Endi mana millionlab insonlarni qurbon qilish, qatl qilish, quloqlashtirish, ko'chirib yuborish, badarg'a qilish qanchadan qancha olimlar xorijga chiqib ketdi. Biz O'rta Osiyodan ham, umuman o'sha sobiq sovet hududi davlati hududidan. Mana bu milliy boylikni yo'qotilishi deyiladi. Endi bular chiqib ketgandan keyin tabiiyki bu yerda mamlakatni iqtisodiy ijtimoiy rivojlanishiga o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatadi bu narsa. Endi bu narsalar hammasi bu yerda faqatgina o'sha bir qolipda fikrlaydigan insonlarni shakllantirib o'sha belgilangan kommunistik qoliplardan chetga chiqmaslikka olib kelindi. Mana hatto shu bo'yicha aytaylik maxsus ko'rsatmalar bo'lgan. Buni bittasi misol uchun Polshaning prezidenti Borislav Berutni ish kabinetidan topilgan. Bu odam 1944-chi 54-53 yillarda Polsha prezidenti lavozimida ishlagan inson Borislav Berut. Shunda Moskvadan KGBning maxsus 0047 raqamli buyrug'i tarqatilib, bunda mana quyidagi so'zlar yozilgan. Shu 45 moddadan iborat maxfiy bu ko'rsatma ya'ni mustamlaka o'lkalarni boshqarish uchun endi bu O'zbekistonning yangi tarix kitobida bu e'lon qilindi, bosib chiqarildi-ya. Bu narsalar masalan mana aytilyaptiki, shuni 26-chi moddasi o'tmish va mahalliy turmushni tanqid qilishga imkon beradigan ishlar to'g'risida gapiradigan ishchilarni qo'llab-quvvatlash lozim. O'tmishni qoralash kerak. Bunga ruxsat berish kerak. Bu aniq ko'rsatib qo'yilyapti. Yoki bo'lmasam mana din masalasiga, cherkov masalasiga juda qattiq e'tibor qaratilsin. Madaniy tarbiya ishlarini shunday tashkil qilish kerakki, insonlar diniy qadamjolarga, ya'ni dinga nisbatan nafrat paydo bo'lsin bularda. Bu nechinchi yilga? Bu 47-chi yil. Bu maxsus maxfiy ko'rsatma. Keyin bu narsa o'sha maxfiy ko'rsatmalar olib matbuotda e'lon qilindi. Biz O'zbekiston tarix tarixchilarimiz kiritishdi bu masalalarni. Xuddi shunday ko'rsatmalar bizga ham kelgan. Yoki bo'lmasa mana 35-chi moddasi. Tarix darslarida o'tgan siyosatdonlar kimlar vatan ravnaqi uchun xizmat qilgani yoki xizmat qilishga uringani haqida gapirish mumkin emas. Maxsus modda. E'tiborni faqat podshohlar zulmi va ularga qarshi qaratilgan har kurashiga burmoq lozim. Maxsus maktablarda mutaxassislik juda chegaralab o'tirish kerak. Mana biz sovet davrida mana bitirdik o'sha tarix fakultetini. Vaholanki 5 yil davomida bor yo'q 60 soat O'zbekiston tarixi o'tganmiz xolos. Va siz bu bo'yicha mutaxassis bo'lib diplomini olgansiz. Albatta. Endi buni o'sha 60 soatni ham 40 soati seminar mashg'uloti, 20 soati domla ma'rifa qiladi 10 bora. Endi bu ham asosan sovet davrida o'tganmiz. O'zbekistonning sovet davri kolxozlar tuzilishi boshqa narsalar. Mana o'sha maxsus ko'rsatma asosida bo'lgan ishlar bular. Vaholanki bizni tarix mutaxassisi deb u yerda minglab mutaxassislar chiqarilyapti, lekin vatan tarixidan bexabar. Hattoki biz o'sha o'qib yurgan paytda nimaga bular real tarixiy vaziyatlar, holatlar, podshohlar tarixi, davlatlarimiz tarixi bilan ustozlar shug'ullanmagan derdik-da, ko'pchilik sug'orish tarix bilan shug'ullangan. Keyin qarasak, bu siyosiy tarix bilan shug'ullanishga unda yo'l berilmagan ekan. Mana hozir ko'rilgani bo'yicha-da. Keyin yana bir moddasi bor. Mahalliy xalqni chet ellik bosqinchiga qarshi kurashiga bag'ishlangan. Albatta, bu yerda maxsus yana fikr ketyapti. Ruslarga qarshi kurashni chetlab o'tish kerak deyilyapti. Chetlab o'tish kerak va sotsializm uchun kurashni madh etuvchi madaniy sog'lomlashtirish tadbirlarini qo'llab-quvvatlash lozim. Ya'ni qandayda xorijiy bosqinchilar kirib kelganligini va ularga qarshi xalq kurashganligini aytish kerak, deyapti. Lekin rus bosqinidan tashqari. Rus bosqinini aytmaslik kerak. Bu maxsus ko'rsatmalarda. Endi mana shu asosda, shularning asosida tashkil etilgan bu. Mana va shular asosida 50 yil yashalgan. 50 yil yashalgan, 70 yil yashaldi aslida. Umuman olganda 70 yil. 70 yil yashaldi. Keyin yana bir fikr, masalan, hali tenglik g'oyasi, bularni chetdan qaraganda chiroyli so'zlar. Albatta. Tenglik, ozodlik, hurlik bu yaxshi so'zlar, lekin bu zohiran chetdan qaraganda. Mana masalan, kommunistik partiya manifestini olib qarang. Bunda ham bor tenglik, ozodlik, hurlik. Lekin kommunistik partiya manifestida sal boshqacha berilyapti bu narsa. Agar diqqat qilib e'tibor bersangiz, va shuni orqasidan mana bu sovet davrida o'tmishda bizni milliy manbalarimizda o'zimizning mumtoz tarixchilarimiz qoralab o'tgan o'sha qo'zg'olon ko'targan ijtimoiy harakat rahbarlarini tanqid qilinganiga qaramasdan ko'klarga ko'tarib maqtalishning sababi kelib chiqadi. Ya'ni bular bog'liq demoqchisiz. Albatta bog'liq. Ya'ni o'sha
qo'shtirnoq ichidagi jozibador kommunizm bilan o'sha qo'zg'alonchilarning g'oyasi bir-biriga yaqin demoqchimiz hozir? Juda albatta yaqin. Mana masalan buni nimalarda ko'ramiz? Misol uchun bu yerda birgina mana bitta qo'zg'alonni olib qaraylik. Misol uchun muqaddam qo'zg'alonni mana bu yil darsliklarimizdan maktab darsliklaridan mavzu sifatida olib tashlandi, faqat qo'shimcha ma'lumot sifatida qoldirildi xolos. O'zbekiston olib tashlanishiga sabab? Sabab haqiqat aniqlandimi? Haqiqat aniqlanyapti. Sababiki mana hozir tarixchilarimiz milliy manbalar bo'yicha juda katta ishlarni amalga oshirishyapti. Ayniqsa O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Tarix instituti, O'zbekiston Milliy universitetining olimlari, Andijon Davlat universitetining olimlari, Samarqand Davlat universitetining olimlari, bular hammasi juda alohida maxsus maktablar yaratishgan. Bunda tarixda hozirgacha noto'g'ri talqin etilgan va umuman o'rganilmagan muammolarni ochib berishdi. Mana shulardan bittasi muqanna bo'ladi. İctimai tarmoqlarda juda ko'p bu haqida maqolalar chiqdi, videoroliklar chiqarildi. Chunki bizni milliy tarixiy manbalarimizda Narshaxin Buxoro tarixi deysizmi, Beruniyning Asorul Boqiyasimi yoki Nizomul Mulk siyosatnomasimi yoki Tabariyni tarixi Tabariy asaridami, bularni hammasida muqannas salbiy qiyofada tasvirlangan. Ya'ni ishonchli tarixiy manbalarda. Albatta, endi biz uni ishonchlini qarang, men sizga hozir nomlarni sanab o'tgan olimlar biz aytayotgan birinchi renessansni daho olimlar, ensiklopedist olimlar. Ya'ni ularga ishonmaslikka haqqimiz ham yo'q. Albatta, ularni dunyo tan olgan olimlarni biz ham tan olishimiz kerak. Va buni bitta ikkita odam aytayotgani yo'q. Buni o'nlab tarixchilar aytayapti. 10 dan ortiq tarixiy manbalarda muqannani qilgan ishlari bayon qilinyapti. Birinchidan u hech qanday bir bu bizda o'sha Sovet davrida bir an'anaga aylanib qolgan rasmga arab bosqinchilari degan tushuncha. Alib keyingi paytda buni arablar fathi deb gapirilyapti, to'g'ri aytilyapti. Chunki ular biz Turkistonni, Mo'rinoxni islom uchun ochdik deydi. Fath qildik deydi. Bosib oldik demaydi. Shuning uchun ular kelgandan keyin mana islom dini qanaqa gurkirab rivojlandi, hattoki arab dunyosida yetib chiqmagan olimlar Mo'rinoxdan yetib chiqdi. Buni hamma e'tirof etadi. E'tirof etadi, chunki bizning xalqimizning tabiati islomga moyil edi. O'sha ilmga, haq, odillikka. Endi xo'p, nima sababdan o'shalar ko'klarga ko'tarib maqtaldi? Axir manbada boshqacha ma'noda kelyapti degan savol tug'iladi. Kommunistik partiya manifestini olib qarasangiz, Kommunistik partiya manifestida birinchi o'rinda o'sha 1848-yil yozilgan manifestda go'yoki tenglik g'oyasi ilgari surilgan. Bu tenglik nima ma'noda? Kommunistlar aytadiki, mana deydi, birinchi ularni asosiy tanqid qilgan masalasi xususiy mulk masalasi. Xususiy mulk bor ekan, insonlar o'rtasida nizo janjal davom etadi deydi. Inson insonga dushman bo'lib yashaydi deydi. Shuning uchun xususiy mulkni yo'qotgan holda ijtimoiy mulkni shakllantirish kerak deydi. Ya'ni mulk hammaniki bo'lsin, bir kishiniki bo'lmasin. Bu bitta g'oyasi. Ikkinchisi İkinci gayesi, bunlar da bana ayollarını hurluğu dedi, azatlığı meselesi dedi. Karan. Çetten karagen de çıraydı ya. Azatlığı meselesi ve dedi, oylan yok atış meselesi. Hatta Kommunist Parti manifestide şunu da dedi ki, bana oylan yok kılış. Kommunistlerin bu yaman niyetinden hatta en sonra radikaller ham gazap ki kelime attılar dedi. İngiliz bunu Marx sözü yaptı. Bunun nasıl yaman dedi? Çünkü oyla borakken dedi, unda u oilada o'sha ayol dedi, o'sha erkakning xususiy mulki dedi. Endi dedi, tug'ilgan bola uchun bular g'am kuydirib, bular mulk g'amiz, shunga qoldiramiz dedi. Natijada dedi, mulk paydo bo'lgandan kishilar o'rtasida o'zaro kelishmovchilik, nizo janjal, adovatlar paydo bo'ladi dedi. Shuni bosh sababi oila dedi. Bu manifest qaysi manifestdan dedingiz? Kommunistik partiya manifesti. O'sha dunyo kommunistlarining birinchi nazariy huquqiy normativ hujjati bo'lgan Kommunistik partiya manifesti. Demak, bu ochiqdan ochiq bu yerda yozilgan. Ochiqdan ochiq aytilgan. Keyin mana yana bir gap bor. Qonun, axloq, din, bularni hammasi proletar nazdida burjua manfaatlarini yashirib turuvchi burjua xurofatidan boshqa narsa emas. Mana Kommunistik partiya manifestida, ya'ni qonun. Qonun ustuvorligini va axloqni din. Axloq va din. Bu bular bo'lmasa bu anarxiyaga olib keladi. Endi bular shularsiz inson yaxshi yashaydi dedi. Keyin mana masalan bu borada asarlar chiqqan. Aytaylik, o'sha kommunizm daholar inglizning asari bor. Oila, xususiy mulk va davlatning kelib chiqishi. Mana shu yerda jinsiy erkinlik degan so'zni o'zi bir 30 betli asarda 50 dan ortiq marta ishlatadi. Bu nima degani? 100 yildan oshib ketdi bu narsaga. Bu 100 yildan oshib ketgan asar aytadiki, oilani kelib chiqishini o'zicha talqin qiladi, xususiy mulkni, davlatni. Mana oila bor ekan, xususiy mulk bor deydi. Xususiy mulk bor ekan, o'rtada nizo janjallar bor deydi.
Mana eng yaxshi jamiyat dedi, bular ibtidoiy jamiyat bo'lgan dedi va o'sha insoniyatning dastlabki paydo bo'lgan davrini ibtidoiy toda davri deb aytadi. Ya'ni ibtidoiy poda davri deydi. O'sha paytda yana bir nomi bor bu jamiyatni ibtidoiy kommunizm deydi. Ya'ni hamma narsa teng bo'lgan deydi. Ya'ni xotinlarni seniki meniki degan tushuncha bo'lmagan deydi, xususiy mulk bo'lmagan deydi. Shuning uchun insonlar kommunizmda yashagan. Lekin bu ibtidoiy kommunizm edi. Bu ongsizlarcha bular amalga oshirgan. Biz quradigan kommunizm esa bu ongli kommunizm bo'ladi deydi. Ongli ravishda oilasiz, ongli ravishda seniki menikisiz biz hayot kechiramiz deydi. Bu biz quradigan kommunizm, endi bu oliy darajadagi kommunizm deydi. Ya'ni o'sha insoniyatning kelib chiqishini oddiy bir hayvonga bog'lash, maymundan paydo bo'lgan deb aytish, ya'ni insonni tubanlashtirish uchun bitta nazariy asos bu. Ya'ni kelib chiqishini hayvonga bog'lash bilan insoniy yuksak ma'naviy sifatlar, tuyg'ular insondan yiroqlashadi. Chunki kelib chiqishini hayvonga bog'lash bilan. Endi buni biz o'zimizni jadid bobolarimiz bor. Misol uchun Mahmud Xo'ja Behbudiy. Bu odam o'sha 1906-yil Xurshid gazetasida bergan maqolalari bor. Qarang. Mahmud Xo'ja Behbudiy hazratlari shu paytda 21 yoshlar bo'lganlar. 21 yoshlar yigit o'sha marksizmni, leninizmni tahlil qilib aytadilarki, Rossiya imperiyasi hududida bugun 4 ta partiya bor dedilar. Bittasi podshohni yog'lab ishirtadigan monarxistlar partiyasi, yana bittasi kadetlar partiyasi, bittasi Sosyal Demokratlar Partiyasi, ya'ni Lenin Partiyasi. Bu partiya va 4-uncisi bizning partiyamiz dedilar. Ittifoqi Muslimin. Chunki Ittifoqi Muslimin partiyasi Nijni Novgorod shahrida 1906-yil tuzilgan partiya. Butun Rossiya imperiyasidagi musulmonlarni birlashtirgan partiya. Endi bu partiyaga e'tibor bering dedilar. Mana o'sha bularning ichida eng xavflisi dedi. Mana bu kommunistlar partiyasi dedi. Ishtirokchilar dedi. Buni yomonligi nimada dedi? Bularning ikkita beradigan xulosasi bizga mos tushmaydi musulmonlarga va Turkiston ahliga deydi. Bu birinchisi, ularning moliyaviy iqtisodiy nazariyalari deydi. Ya'ni mulk o'rtada bo'lsin, mulkni boylik to'plash masalasi, uni ko'paytirish va unga egalik qilish masalasi bizga mos tushmaydi deydi. Ya'ni u narsaga bular qarshi deydi. Mulkni egasi bo'lmasa kerak deydi. Ikkinchisi deydi, oila masalasida deydi. Bu oilani yo'q qilish degan so'zi bizga mos tushmaydi deb 21 yoshli yigit hali kompartiya hokimiyat tepasiga kelmasidan oldin agar biz biz uchun eng xavfli partiya shu deydi. Bu xayolparastlar partiyasi deydi. Lekin agar mabodo shularni hokimiyat tepasiga kelib turib amalga oshib bular hokimiyatni egallasa deydi. Bu insoniyatga balo bo'ladi deydi. Bu deydi 10-15 yil ichida insonlar dinini va millatini yo'qotadi deydi. Mana bu shunday baho bergan. Haqiqatan ham aytganday bo'ldi. Mana bu asta-sekinlik bilan amalga oshirildi. Mana o'sha oktyabr davlat to'ntarishi hokimiyat tepasiga barishlar kelganda, mana Karim Bahriyev yaxshi bir bu o'sha davlat to'ntarishiga, inqilobga, mana oktyabr hokimiyat tepasiga bolsheviklarning kelishiga nafs inqilobi deb baho berdilar. Chunki asosiy g'oya nafs. Bu nafs inqilobi, ya'ni o'sha yirik mulkdorlarga qarshi kurash. O'sha mulkni o'rtada bo'lib olish masalasi. Mana oddiyroq aytganda birovning mulkini olib qo'yish. Albatta, birovning mulkini. Chunki masalan, kimdadir iqtisodiy sohaga salohiyat bor. Bu uni rivojlantirish kerak. Bu jamiyat bunga imkoniyat yaratib berish kerak.